Mikro va kichik biznes vakillari 3 yilga daromad solig'idan ozod etilib, soliq yuki yengillashtiriladi. Respublika prezidenti Qosim-Jomart To'qayev shunday ko'rsatma berdi. Ekspertlar fikricha bu tadbirkorlarning yanada rivojlanishiga yaxshi rag'bat bo'ladi. Ayniqsa davlat rahbarining soliq yukini yengillashtirish va tekshiruvlarni kamaytirish borasidagi tashabbusi endi faoliyat boshlagan tadbirkorlar uchun ayni muddao bo'ldi. Основной налог, который отменится, скорее всего, будет касаться это индивидуальных предпринимателей и будет отменен. Eng muhimi bekor bo'ladigan asosiy soliq yakka tadbirkorlarga taalluqli bo'ladi va ular soddalashtirilgan rejim bo'yicha to'laydigan 3%lik hamda patent bo'yicha ishlaydiganlar 1-2%lik soliqlardan 3 yilga ozod etiladi. Menimcha son jihatidan yakka tadbirkorlar o'z darajasida qoladi, faqat sifat jihatidan o'sish bo'ladi. Natijada 3 yildan so'ng biz 1 million 200 nafarlik tadbirkorlardan iborat raqobatbardosh auditoriyaga ega bo'lamiz. Такую довольно конкурентоспособную аудиторию в количестве там 1 000 000-1 200 000 человек. Tadbirkorlik har qanday mamlakat iqtisodiyotini rivojlantirishda muhim omil. Masalan, rivojlangan mamlakatlarda kichik va o'rta biznesning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi ba'zida 80%gacha boradi. Shu bilan bir qatorda biznes bu raqobat, ammo bu sohada o'z o'rnini topish uchun sifatli va arzon mahsulotlar ishlab chiqarish orqali tanilish muhim ahamiyat kasb etadi. Qaskelinni yashqan ekan, pamper chiqaradi bolalar. Masalan, Qaskelinda bolalar tagliklar ishlab chiqaradigan korxona ochildi. Mahsulotni Rossiya, O'zbekiston va Qirg'iziston tezda sotib olyapti. Bu korxonada nafaqat talab yuqori bo'lgan sifatli, balki arzon mahsulotlar ishlab chiqarilayotgandan darak beradi. Tahlilchilar fikricha kichik va o'rta biznes sektori rivojlanishini tezlashtirish, davlat buyurtmalari ko'payishiga, keng miqyosdagi ishlar aholi ehtiyojini qondirish va ichki bozorni to'ldirishga, import o'rnini bosuvchi tovarlar soni va hajmi kengayishiga yordam beradi.